million yevro, bir telefon qo'ng'irog'i va 9 yillik afsonaga nuqta. Nima uchun Ronaldo Real Madridni tark etdi? Pulmi, xiyonatmi? Yo'q, haqiqiy sababni bilsangiz shok bo'lasiz. 2018-yil 10-iyul futbol dunyosi titrab ketdi. Ronaldo Real Madridning afsonasi, 450 ta gol muallifi, 4 ta Chempionlar Ligasi g'olibi bir kunda hammasini tark etdi. Lekin savol tug'iladi. Nima uchun? Pulmi, shon-shuhratmi, klub ichidagi janjalmi? Yo'q. Hikoya bundan ham murakkabroq. Bugun biz Ronaldoning Real Madridni tark etishining haqiqiy sabablarini ochib beramiz. Va ishonchim komilki, 5 ta sababni eshitganingizda siz ham "Voy, bu nima?" deysiz. Tayyormisiz? Ketdik. Avval keling, bir lahzaga to'xtalib raqamlarni ko'rib chiqamiz. 2009-yil Manchester Uniteddan 94 million yevro evaziga transfer. Bu o'sha paytda futbol tarixidagi eng qimmat transfer edi. Odamlar shubha bilan qarashdi. 94 million bu pulga arziydimi? Lekin Ronaldo barchasiga javob berdi. 9 yil, 438 ta o'yin, 450 ta gol. Bu raqamlar haqiqatdan ham mavjudmi? Ronaldo Real Madrid safida har bir o'yinda deyarli gol urdi. U klubga 4 ta Chempionlar Ligasi kubogini olib keldi. Oxirgi 3 yilda ketma-ket 3 marta. Bu 60 yildan beri hech kimga nasib etmagan edi. Ronaldo Real Madridning barcha vaqtlarning eng yaxshi to'purari, Chempionlar Ligasida eng ko'p gol urgan futbolchisi, 15 ta sovrin egasi, 4 ta oltin to'p sohibi. Lekin muvaffaqiyatning narxi ham bor edi va 2017-yilda hamma narsa o'zgarib ketdi. Keling, birinchi haqiqiy sababni ochib beramiz. Pul va soliqlar. 2017-yilda Ispaniya prokuraturasi Ronaldoni soliqlardan bo'yin tovlashda aybladi. Gap 14,7 million yevro haqida ketardi. Tasavvur qiling, dunyoning eng mashhur futbolchisi, eng ko'p maosh oluvchi sportchilardan biri soliqlardan qochishda ayblanmoqda. Ronaldo buni rad etdi. Men hech qachon qonunni buzmadim dedi. Lekin Ispaniya hukumatı qattiq turib oldi. Natijada 18,8 million yevro jarima soldi va 2 yillik shartli qamoq jazosi tayinladi. Bu Ronaldo uchun katta zarba edi. U dedi: "Men Ispaniyada adolatsizlik bilan yuzlashmoqdaman. Meni ta'qib qilishyapti va bu yerda ikkinchi muammoga kelamiz." Ronaldo o'zini qadrlanmaganday his qila boshladi. 2017-yilda Ronaldo klub rahbariyatidan maoshini oshirishni so'radi. Axir u klub uchun hamma narsa qildi-ku, Chempionlar Ligasida gollar, rekordlar, sovrinlar. Lekin Real Madrid prezidenti Florentino Perez rad javobini berdi. Nima uchun? Chunki Florentino boshqa yulduzlarni olib kelishni xohlardi. Neymar, Mbappe, Hazard, ular yangi galaktikoslarni izlashardi. Ronaldo intervyulardan birida dedi: "Ba'zan o'zingni keraksizdek his qilasan. Men klub uchun hamma narsa berdim, lekin ular menga yangi shartnoma taklif qilishmadi." Bu Ronaldo uchun shaxsiy edi. U o'zini xo'rlanganday his qildi va keyin u qaror qabul qildi. Ronaldo hech qachon oddiy futbolchi bo'lmagan. U doimo g'alaba qozonishni, doimo birinchi bo'lishni xohlardi. 33 yoshida Ronaldo hali ham dunyoning eng yaxshi futbolchilaridan biri edi. Lekin u o'ylardi: "Men Real Madridda hamma narsani yutdim. Endi nima?" Va bu yerda Juventus paydo bo'ldi. Italiya giganti Ronaldoni taklif qildi. Ularning rejasi oddiy edi. "Biz senga yangi challenge beramiz. Bizga Chempionlar Ligasini yutishga yordam ber." Ronaldo uchun bu yangi maqsad edi. U o'zini isbotlamoqchi edi.
Men faqat Ispaniyada emas, boshqa ligalarda ham g'alaba qozona olaman deb ko'rsatmoqchi edi. Va yana bir sabab, Ronaldo 33 yoshda edi. Futbolchining karyerasi uchun bu oxirgi bosqich emas, lekin muhim davr edi. U o'ylardi, menga yangi muhit kerak, yangi energiya. Men hali ham eng zo'rman, lekin Real Madrid menga yangi shartnoma taklif qilmayapti. Juventus esa 100 million yevro to'lashga ham tayyor edi va yiliga 30 million yevro maosh. Bu Ronaldo uchun nafaqat pul va hurmat edi. Men xohlayotgan klub bor, meni qadrlashyapti. Va 2018-yil 10-iyulda rasmiy e'lon qilindi. 2018-yil 10-iyul rasmiy e'lon. Transfer summasi 100 million yevro. Bu 33 yoshli futbolchi uchun rekord natija edi. Shartnoma 4 yil, yiliga 30 million yevrodan. Ronaldo dedi, Real Madridda o'tkazgan 9 yil hayotimdagi eng zo'r davr edi, lekin yangi sarguzasht boshlanmoqda. Real Madrid muxlislari yig'ladi, ularning afsonasi ketdi. Florentino Perez esa Ronaldo ketishi biz uchun katta yo'qotish, lekin biz yangi yulduzlar olib kelamiz dedi. Lekin keyingi voqealar hamma narsani o'zgartirdi. Ronaldo Juventusda birinchi mavsumda 28 ta gol, A Seriya chempioni, lekin Chempionlar Ligasida muvaffaqiyatsizlik. Ronaldoning maqsadi Chempionlar Ligasini yutish edi, lekin Juventus chorak final va yarim finalda mag'lub bo'ldi. Real Madrid esa Chempionlar Ligasisiz qoldi. Ronaldo ketgandan keyin La Ligada muvaffaqiyatsizlik, yangi yulduzlar Hazard, Jovic kutilgan natijani bermadi. Florentino Perez xato qilganini tushundi. Ronaldo almashtirib bo'lmaydigan futbolchi edi. Demak, Ronaldo nima uchun Real Madridni tark etdi? Asosiy sabablar. Birinchisi, soliq mojarosi. Ispaniya hukumati bilan muammolar. 18,8 million yevro jarima. Ikkinchisi, qadrlanmaslik. Klub rahbariyati yangi shartnoma taklif qilmadi. Uchinchisi, yangi challenge, boshqa ligada o'zini sinab ko'rish. To'rtinchisi, pul va hurmat. Juventus unga 100 million va yiliga 30 million yevro taklif qildi. Beshinchisi, klubning kelajak rejasi. Real Madrid yangi yulduzlar izlardi. Neymar, Mbappe, Hazard, lekin eng muhimi, Ronaldo o'zini keraksiz his qildi. 9 yil davomida klub uchun hamma narsa bergan futbolchi bir kunda ketdi va bugun 2026-yilda biz bilamizki, bu har ikkala tomon uchun ham xato edi. Real Madrid Ronaldosiz hech qachon avvalgidek bo'lmadi. Demak do'stlar, Ronaldo Real Madridni tark etganda u nafaqat klubni, balki o'z uyini tark etdi. 9 yil, 450 ta gol, 15 ta sovrin, 4 ta Chempionlar Ligasi. Bu raqamlar faqat statistika emas, bu afsona. Va Ronaldo hali ham o'zini isbotlashda davom ettirmoqda. Chunki u Cristiano Ronaldo, u hech qachon taslim bo'lmaydi. Endi savol sizga. Sizning fikringizcha Ronaldo to'g'ri qaror qildimi? Izohlarda yozib qoldiring. Video yoqsa like bosing va kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha, Hala Madrid!